Ba'zi so'zlar yoqib ketar yuragimga, ba'zilardan olov bo'lib kuyar jon. Kimga nima qilganimni bilmayman, ba'zilar azob berar Xudojon. Bandalaring kulib qo'ydi ustimizdan, gap topdilar kir yoqayu po'stimizdan, qo'llari kalta ortmay qoldik o'zimizdan. Bir imkon ber yetib olay Xudojon, birovlarning haqqini hali yemadik-ku. Ko'nglingizga qarash uchun kelmadik-ku, uni yaxshi sizni yomon demadik-ku. Ba'zilarga insof bergin Xudojon. Asli zoti arslonmi yo itdanmi? Mansab qilar tagidagi otdanmi, yonib turar jasadlari o'tdanmi? Bularingga tushunmayman Xudojon. Zo'r bo'lsa agar uchib borsin oylarga, sig'may qolar hali o'sha joylarga. Fitratichi tuproq bo'lgan loylarga o'zing aytgin, men aytmayman Xudojon. Fitratlari tuproq bo'lgan loylarga o'zing aytgin, men aytmayman Xudojon.